assalomu alaykum qadrdon muxlis yo'l uz jamoasi biografiyalar sahifasini boyitishda işte, davom etadi sening mehribon do'sting sening chapani do'sting degan gaplari bilan o'z tomoshabinlariga ega bo'lgan xoliqjon vaynis haqida ko'pchilikka noma'lum bo'lgan ma'lumotlarni tuhfa etamiz qadrdonim agar ushbu video ostida 10 ming ta layk bo'lsa xoliqjon samadov bilan siz uchun maxsus intervyu tashkil etamiz shunday ekan laykelarni ayamang samadov xoliqjon 1998 yil 14 mayda buxoro viloyati g'ijhduvon tumanida tavallud topgan 3 yoshida ba'zi sabablarga ko'ra oilasi bilan qorovulbozor tumaniga ko'chib o'tgan ilk ta'limni mahallasidagi maktabda olishni boshlagan bir qancha vaqt litseyda ham bilimlarini mustahkamlagan birinchi yil universitetga topshirib kira olmagan ikkinchi yil san'at va madaniyat oliygohiga hujjat topshirmoqchi bo'lganida otasi rozilik bermagan shundan so'ng otasining roziligini olib buxoro davlat universiteti jismoniy madaniyat fakultetiga o'qishga kirgan Oli ta'lim dargohida o'qish asnosida quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanloviga chiqib o'zini ko'rsata boshlagan xoliqjon Vaynis yoshligidan mashhur vaynerga aylangunga qadar ko'plab qiyinchiliklarga uchragan moddiy tomonlama qiyinchiliklar bir yelkasini bosib tursa ijodni boshlab vaynlar olib instagramga joylay boshlaganida aksariyat o'rtoqlari undan yuz o'girgani yana bir yelkasidagi og'ir yuk edi xoliqjonga bir do'sti doimiy ravishda hamrohlik qilgan hattoki o'zi ishlatayotgan iphone telefonini berib xoliqjonga katta yordam bergan bugungi kunda aynan shu do'sti ishonchli bo'lgani sababli xoliqjonning administratorlik vazifasini bajarmoqda mashhurlikka erishgunga qadar kechalari uxlashni o'rniga ssenariylar yozib videolarni montaj qilib chiqqan shuncha mehnatlari va ota onasining duosi sababli xoliqjon bugun mashhurlikka erishdi onasi tomonidan san'atkorlar borligi uchun san'atga bo'lgan qiziqishi unga qondan o'tgan deyishimiz mumkin vaynlarida o'zgacha ko'rinish va boshqacha usulda syomka qilingan videolari bilan ko'plab yurtdoshlarimizga tanilgan xoliqjon samadov yoshligida futbolist bo'lishni orzu qilgan biroq u istagi amalga oshmadi u qishloqda chorvachilik bilan shug'ullangan talabalik davrida esa ofitsiantlik qilgan hozirgi kunda esa faqat vaynlarni suratga olish bilan band instagram tarmog'ida 2 million 400 ming obunachisiga ega bo'lgan xoliqjon yaqinda otasining tavallud kuniga atab cobalt avtomobilini sovg'a qildi uning bitta reklama narxi 1,5 ming aqsh dollarini tashkil etadi toshkent shahrida uyi bor va yaqinda tesla elektromobilini sotib oldi deyiladi ishonchli manbalarda shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak vaynerning ikki singlisi bor o'zi esa hali uylanmagan maqsadlari rus va ingliz tilini o'rganib chet davlatlarida vaynlar olish qadrdon muxlis sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi sizga manfaatli bo'lgan bo'lsa like bosib bizni qo'llab quvvatlang hozircha xayrlashamiz xayr sog' omon bo'ling